Ketyapti. Qandoq 10 ming dollar o'lguncha esingiz kelmaydi klikka yo sim kartaga. U SMSlar yo'q deyapti. Kecha aytdiki, Sardorni hamma video qilib tursin endi. Kecha aytdiki, SMS kelgan dedi. Ular diskotekadaligiga, qayerdadir yurganiga telefon qilib tusholmagan ekanmish. Manga telefon qilardi. Hop tusholmagan bo'lsa manga qilardi. Ichmashimni biladi. Akam qani deb. Qo'ydi qo'tag'i, kalla ishlayapti. Ana. Toshkentga bor, topasan kimligini 100%. Karta ukasini nomida ekan. Chaqirtiradi Toshkent. Ochtiradi, qaqa kimda ketyapti. Tushundingmi? Sen mani aytganimni qil, o jinni qo'y, qo'ydi qo'tag'i.